İnsan hayot yo'li juda qiziq. Kimdir uzoq umr ko'radi, kimdir esa qisqa. Assalomu alaykum. Turfa olam bugun sizga o'limi tasdiqlangandan keyin tirilgan odamlar haqidagi video rolikni taqdim etadi. Bunday hollar ko'p qayd etilganini bilarsiz. Shunday bo'lsa-da bizning ma'lumotimiz ham sizni befarq qoldirmaydi degan umid ila hikoyani boshlaymiz. Xitoylik Li Xufeng ismli 95 yashar kampir mazkur mamlakatning chekka bir qishlog'ida bir o'zi kichik bir uyda istiqomat qilgan. Uning o'lganini 60 yashar qo'shnisi u ko'cha kuyda ko'rinmay qolgani uchun uyiga qidirib borganda bilgan. Shundan keyin qo'shnilar kampirning olisdagi oila a'zolariga xabar berib, uni tobutga solib uyida qo'yishadi. Oradan 6 kun o'tib, oila a'zolari dafn marosimi uchun yetib kelishadi. Ular kampirni uyiga kirganda, bir tomoni ochiq va bo'sh tobutni ko'rishadi. Bu paytda esa kampir oshxonada o'ziga ovqat tayyorlab yurgan edi. Xitoyliklarda jasadni to dafn marosimi tugagunga qadar bir tomonini ochib qo'yishadi. Liu Xufengdan voqeani izohlashni so'rashganda, "Men juda uzoq uxladim shekilli. O'rnimdan turganimda qornim och bo'lib qolgan edi" deb javob bergan. Doktorlar esa 6 kundan keyingi tirilishni suniy o'lim deb baholashgan. Keyingi holat oldingisidan biroz kulguli bizningcha. Bu voqea Zimbabveda Manor nomli mehmonxonada sodir bo'lgan. Odamlarni, xususan erkaklarni ko'nglini xushlovchi, ya'ni tanasini sotib kun ko'radigan ayol navbatdagi xaridor bilan bo'lib turgan savdo jarayonida nimani nazarda tutayotganimizni tushungandirsiz. Aniqrog'i sevgi o'yini paytida to'satdan olamdan o'tadi. Qo'rqib qolgan xaridor, ya'ni mijoz, darhol politsiyaga xabar beradi. Qonun himoyachilari esa bu paytda o'likxonadan temir tobutni oldirib, kunduzgi kapalakni temir tobutga joylashadi. Hamma hujjatlar to'g'irlangach, temir tobutni voqea joyidan olib ketishayotganda to'satdan tobut tebrana boshlaydi. Uning ichidagi ayol, agar uni shunday deyish mumkin bo'lsa, taxminan 4 soatdan keyin qaytadan hayotga qaytadi. Uni birinchi aytgan so'zi "Sizlar meni o'ldirmoqchi bo'ldinglar" degan gapi bo'lgan. Mazkur savoblimi yoki gunohlimi voqeani Zimbabvening Bulawayo shahrida sodir bo'lganini ma'lumot o'rnida taqdim etamiz. Uchinchi hikoyamiz Janubiy Afrika Respublikasida sodir bo'lgan. Bu safargi qahramonimiz bo'g'ilish sababli vafot etgan. Oila a'zolari dafn byurosiga xabar bergandan keyin byuro xodimlari murdani olib ketib, qoidaga binoan o'likxonaga joylashtirishadi. Tibbiy departament xodimi Sizwe Kupelo o'limni shaxsan tasdiqlab, o'likxonaga jasadni o'likxona mudiri Ayanda Makologa topshiradi. Tungi soat 2 larda, ya'ni o'lim qayd etilgandan 21 soatdan keyin qorovullar o'liklar saqlanadigan kichik muzlatgichlardan yordam beringlar degan gapni qayta-qayta eshitishadi. Qo'rqqan o'likxona xodimlari rahbarga qo'ng'iroq qilishadi. Ayanda Makolo esa politsiya bilan birgalikda oradan 1 soat vaqt o'tib o'likxonaga kirib keladi. Bu paytda sovuq kameradagi ovoz pasayib qolgan edi. Politsiya bilan birgalikda kamera eshigi ochilganda ular tirik odamni ko'rishadi. Yaqin oradagi shifoxonaga olib borilgan sobiq murda umumiy hisob bilan 21 soat o'limdan keyin qaytarilgan.